Alloh O'zbekiston o'yini sal qiyinroq o'tadi, chunki hamma внимание bizada bo'ladi, ko'p odam ko'rsatadi. O'ylaymanki, yaxshi o'tdi bugungi o'yin. Terma jamoa bosh murabbiy qanday ko'rsatmalar bergandi aynan himoyachilarga? Aka, lekin zo'r beryapsiz, savollar bor. Javob. Bunaqa narsa aytilmaydi, aka. Bu savolga javob berish qiyin. Xo'p, keyingi savol. Bu yoqqa ham o'ting. Nishonlash qanday bo'ladi 10-da? Qiynayapti. 10-da nishonlash qanday bo'ladi? Ko'ramiz endi. Barcha Oldindan aytib qo'yish kerak emasmi? Hozir butun O'zbekiston ko'ryapti sizni. O'zbekistonlik muxlislarga, sizning muxlislaringizga Salom, Duo. fikrlaringiz. Salom, Duo. Salom. Tabriklaymiz hammani. Ha, Bo'ldi. bo'ldi. Ha? Hozir yig'lavoradi, aka. Tabriklaymiz, zo'r o'yin. Rahmat, rahmat. Abbos, Man ketib turaymi? turing. Do'stingizni yonida turing. Do'st bo'lsang,